Нам нужна новая запчасть, которая будет заказана, скажем, там, с Германии или с Ташкента, которая прилетит. То есть мы это будем ждать, будем ждать. Да, вот. O'zbekiston havo yo'llarining 216 yo'lovchisi uchoqda texnik muammo kelib chiqqani tufayli Tailand poytaxti Bangkokda qolib ketmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda yo'lovchilarning havo yo'llari xodimiga norozilik bildirayotganini ko'rish mumkin. BBC'ning O'zbekiston havo yo'llaridagi manbasining aytishicha, uchoq uchun zarur bo'lgan ehtiyot qism hali keltirilmagan va yo'lovchilar hamon Bangkokda qolmoqda. Vaziyat internetda yozilayotganidek vahimali emas. Barcha yo'lovchilar kompaniya tomonidan mehmonxonalarga joylashtirildi. Samolyotda kelib chiqqan texnik muammo bartaraf etilishi bilan ular ortga qaytariladi, deydi shirkat mas'ullaridan biri. Bangkok-Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchoq 5-sentyabr kuni uchishi kerak edi.